Assalomu alaykum, Pegaso kanaliga xush kelibsizlar, do'stlar. Xo'sh, bugungi videorolikimizda Hill Climb Racing 2 o'yinini o'ynab o'tamiz, do'stlar. Продолжить касание deyapti. Bosamiz, ko'ramiz, bu yerda gazni bos deyapti. Gaz chaqillatib bosib tashlaymiz. Ketdik. Biz birinchi o'rin bo'lishimiz kerak. Buni aytishi bo'yicha o'zinglardan so'rasak, nima gaplar akalar, nimalar bo'lyapti, nimalar ketyapti? Tinchmisizlar, bo'lyapsizlarmi, yashayapsizlarmi? Bu olamda qandoq ketyapsizlar? Karyeralar qandoq ketyapti? Kommentga yozib olinglar. Va albatta videoga layk bosinglar. Mana первый pozitsiya bo'ldik. Продолжить касание deyapti yana. Ismini yozyapti. Pegaso. Готово. Go. Bitta ko'rishinglar mumkin. 1000 ta coin berdi. 60 ta алмаз berdi. Автономно deyapti. Interneting dabdala deyapti. Buning uchun biz internetni yoqamiz va kutamiz. Nima bo'lar ekan? Ana boshlandi. Buni bosyapti. Bu yerda kuchaytirishimiz mumkin. Motor, сцепления ni, подвеска ni, полноприводный avtomobilni kuchaytirsak bo'ladi. Bu yerda boshqa mashinalar ham bor. Start bosamiz hozircha biz. Hozircha bunga pul yo'q. Ketdik. Bos, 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 bos. Voy, oldi ko'tarilib ketyapti. Normal yursangchi. Vo, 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 vo. Ketdi. Mollar ko'rasizlarmi? Ey, pul. Давай, давай, давай. Men первый ketyapman. Первый. Keyingi o'yin qanaqa o'yin bo'lishini xohlaysizlar, akalar? Shuni kommentga yozib qoldiringlar. Вон, первая позиция. Продолжить касание. Далее. Oy, yana bitta. Ketdik. Nimanidir o'rgatmoqchi o'xshaydi. O, bizni mashinamiz kuchli ekan, ko'rasizlar? Bizni mashinamiz ancha kuchli ekan. Hop, hop, hop. Ha. Ha, bu yerda benzin tugayapti. Ha, benzin tugayapti. Yo'q, yaxshi. Oy. Nima balo bu? Kontroli qiyin ekan bu mashina. Ey kalla. Hayda, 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 hayda. Qiyin ekan. Yutdik. Yaxshi. Ko'rdinglar. Qiyin bo'ldi lekin. Qiyin bo'ldi. Ancha qiyin bo'ldi. To'g'risi. Ancha qiyin bo'ldi. Класс. Класс, конечно. Далее. Разблокировать, открыть. Nima tushar ekan? 500, новая краска. Finger soft. Nima bu balo ekan? Bos. Kuchaytir demayapti hozircha. O'zi o'rgatganda kuchaytiramiz. Ожидание остальных игроков. Boshqalar bilan o'ynaymiz endi. Ketdik. Zo'r ekan bu ikkisi, to'g'risi. Birini bilgan biladi, lekin. Oh, biz o'tdik. Pegasus birinchi o'rinda ketyapti. Yutdim. Ag'darib ketdim lekin. Давай. Ketdik, yana bitta. Ikkinchi raund ham bor ekanda. Hozircha первый ekanmi? Ikkinchi raundda hozir ko'ramiz endi. Nima bo'lar ekan? O'yinni buzib o'tdik. Vo, vo, vo. Vo, vo, vo. Keyingi o'yin qaysi o'yin bo'lishini xohlaysizlar? Yozib qoldiringlar albatta. Va albatta videoga layk bosinglar va поддержка qilinglar. O'rtoqlar jo'natib qo'yinglar va ag'darib ketdi. Bale. Yaxshi ketyapti. 6 nima? 6 tushunmadim o'shani. Buni ochamiz. Открыть. Yana nimadir tushadi hozir. Bu ana. Ускоритель tushdi. Kubok. Mana endi kuchaytir deyapti mana. Mana uni bosdi. Готово bos deyapti. Mana uni бесплатно deyapti. Yo'q, bu reklama ko'rish kerak ekan. Mana kuchaytiramiz hozir. Bitta bitta kuchaytirib chiqamiz. Buni ham va albatta buni. Ketdik. Endi yoradigan darajada bo'ldik, to'g'risi. Mana bu personajga men hayron qoldim. Ko'zini uyqusi kelyaptimi bu bolada? Dahshat uyqusi kelyapti lekinchi. Yush. Sizlarda, sizlar tarafda qo'yga nima deydi? O'sh deydimi? Jim deydimi? Bos, gaz bosilmay qolibdi. Benzin. Hop. Yaxshi. Kallasiga bir bala ugri chiqqan buni. Bu ana ketdi. Ikkinchi raund. Ketdi. Давай, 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 давай. Ha. O. Nitro. Forsaj bo'lib ketdimi? Forsaj. Yana bitta forsaj. O, o, o. Yaxshi. Birinchi o'rin bo'ldik. Ko'rdinglar akalar, men shu joyda to'xtataman. Bugunga yetadi menimcha. Bu ikkinchi qismini ko'rishni xohlasanglar, like bosinglar akalar. Sizlar bilan Pegasus bo'ldi. Hammaga rahmat.